bismillahi rohmanir rohiym avvalgi darsdan bizga shu ma'lum bo'ldiki ism va fe'l yetti qismga bo'linar ekan nimani e'tibori bilan deyilsa unga kasal harf qo'shilgan yoki qo'shilmaganligi e'tibori bilan kasal harf nechta deyilsa uchta deyiladi vov alif yo hop keyin biz o'sha yetti qismga bo'lingan ism va fe'lni sahihini o'tdik keyin mudoni va misolni o'tdik orada yana ma'lum bir qoidani o'tdik ya'ni sahih deganda shu kalimaning fsi ayni va lomi barobarida illat harf bo'lmaydi dedik ham bir jinsdan ya'ni ikki harf bir jinsdan bo'lmaydi deb dorbun, dorabani misol keltirdik va yana agar kalimaning fosi barobarida hamza kelsa mahmuzul fo deyildi agar ayni barobarida hamza kelsa mahmuzul ayn agar lomi barobarida hamza kelsa mahmuzul lom deyildi mudoani o'tdik mudofa ikki qismga bo'linadi dedik mudofa sulosiy va mudofaa ruoi dedik mudofa sulosiy shunday kalimaderdiki dedik ayni oing barobarida xoh u ism bo'lsin xoh u fe'l şey bo'lsin farqi yo'q ikki har bir jinsdan bo'ladi bularni o'tdik va oxirgisi misolni o'tdik to'g'rimi misol kalimaning fosi barobarida illat harf bo'ladi dedikda fa'ala fa vaznida dedik Ya'ni endi ajvafga keldik ajvaf nima degani deyilsa o'zi aslida ajvaf degani o'rtasi kovak degani o'rtasi bo'sh bo'ladi nega bo'sh bo'ladi deilsa, chunki o'rtasiga illat kasal harf tushib qoladi go'yo boshi bor oyog'i bor o'rtasi yo'qdek bo'lib qoladi mana ajvaf ya'ni o'rtasi harfi sahihdan xoli kalimadir ya'ni kalimaning o'rta harfi sog'lom bo'lmaydi deyaptilar ya'ni kasal harf bo'ladi ajval shunday kalimadirki xoh ism bo'lsin xoh fe'l ayni barobarida harfi illat bo'ladi deyaptilar mana masalan qovlun mana falun vaznida bu bunga tegishli kalimaning ayni barobarida nima turibdi vov wow. vov wow, nima edi kasal harflardan biri edi bu ismga misol bo'lsa bu fe'lga qovali fal vaznida bu yerda mana ayni barobarda vov wow, turibdi bu o'zi qovala qoidagi binoan vov wow, harakatli oldidagi harf fathali deyiladida de, alifga alishtiramiz deb qola ko'rinishiga keladi mana kasal harf nima bo'ldi alif boshqa harfga alishib ketib qoldi de. avvalda aytdim aytdima nega kasal harf deyiladi deyilsa tushib ketib qolishi mumkin kasal harf yoki boshqa harf bilan alishishi mumkin yoki harakatini berishi mumkin gohdo o'z o'rnida qolishi mumkin mana bu qoidalarni qola aslida qovalar bo'lgan vo mutaharrik moqabli maftuh unday alifga qalb qilamiz mana shu qoidalarni inshaalloh sarfda o'tib boramiz demak ajab nima deyilsa faalada o'sha ayni barobarida kasal harf bo'ladi ana endi keyingisi noqis noqis cho'loq degani o'zi oqsoq degan, ya'ni boshi o'rtasi sog'lom bo'lib oyoq tarafi illat harfdan iborat bo'ladi cho'loqlanib yuradi ya'ni oyog'i kasal bo'ladi nuqsonli kalimadir Xo'p, naqis mana nuqsonli kalimadir oxirgi harfini ba'zi siyg'alarda hazf qilishlik ya'ni olib tashlashlik bilan nuqsonli bo'ladi ya'ni oxirdagi harfini olib tashlaymiz shunda u nuqsonga cho'loqqa aylanadi deyaptilar noqus shunday kalimadirki xoh ism bo'lsin xoh fe'l lomining barobarida harf illat bo'ladi mana romyun fa'ilun vaznida kalimaning lomi barobarida kasal harf bormi bu noqis deymiz bu ismiga misol bo'lsa bu fe'lga romaya mana fa'ila vaznida demak bu yerda kalimaning lomi barobarida nima bo'ldi kasal harf ishtirok etdi kalimaning lomi barobarida kasal harf ishtirok etsa u noqis bo'lar ekan kalimaning ayni barobarida illat harf ishtirok etsa u ajvaf bo'ladi kalimaning fosi barobarida illat harf ishtirok etsa u misol bo'ladi buni yaxshilab yodlab olamiz keyingisi lafif mana lafif lifofa degani o'ralgan degani ya'ni oyoq tomondan beligacha o'ralgan degani lafif bir tomondan ikki harfi illat bilan o'ralgan kalimadir lafif shunday kalimadirki mana bir tomondan ikki harf illat bilan o'ralgan kalimadir lafif shunday kalimadirki xoh ism bo'lsin xoh fe'l ayni va lomining barobarida harf illat bo'ladi shunga lafif deyiladi buni lafif aslida lifafundan indan lifa olingan lifofa deb o'lgan mayitni g'assol yuv bo'lgandan keyin kafallaydi kafallaganda erkaklarga 3 ta mato bo'ladi 3 ta matodan bittasi lifofa bo'ladi lifofa ishton degani tushunarli masalan mana qovyun mana kalimaning ayni va lomi barobarida nima bo'lar ekan illat harfi bo'ladi mana vov bilan yo kasal harf qovyun bu ismga misol bo'lsa qoviya bu fe'lga misol qovyun falun vaznida lomni tepasiga tanvinni qo'yamiz qoviya faila vaznida chiroyli bo'ldi kalimaning ayni va lomi barobarida kasal harf bo'lsa u nima deyilar ekan lafif o'ralgan oxirgisi mana 7 yettinchisi multaviy multaviy ikki tomondan harfi illat bilan o'ralgan kalimadir multaviyni lug'aviy ma'nosi o'ralgan degani bosh tomoni bosh tomoni ham orqa va oyoq tomoni illat harf bo'ladi ha demak multaviy nima deilsa, bosh tomoni ham orq ya'ni bosh tomoni va oyoq tomoni kasal harf bo'ladi o'rta tomoni esa sog'lom bo'ladi mana multaviy ikki tomondan wow, harfi illat bilan o'ralgan kalimadir multaviy shunday kalimadirki xoh ism bo'lsin xoh fe'l fo va lomning barobarida harf illat bo'ladi masalan vashynmana fo bilan lomi barobarida qarshisida illat harfi bo'ladi deyaptilar mana fda ham vo illat harf lomda ham illat harf lekin o'rtasi sog'lom -sa harf bo'lishi kerak eslab qolamiz bu ismga misol bo'lsa vashaya mana fe'lga misol fa'ala vaznida bu yerda mana fo va lomining barobarida illat harf ishtirok etyapti bugungi darsimiz shundan iborat ekan vallohu alamu